Dasta pullar topganing bilan, dunyo ortidan chopganing bilan, tillolar koniga botganing bilan, bu dunyo moliga ko'zing to'ymaydi. Qabrda yoningda hech kim bo'lmaydi. Sen qurgan uylarni kimlar qurmagan?